Assalomu alaykum qadrli YouTube kuzatuvchilari. Mana xudo xolosa stanogimiz Samarqand viloyati Chelakka qarab ketyapti. Chelak payariq. Adashmasam payariq bo'lish kerak. Endi Chelak deb tanishtirdi bizga shuni hisobiga shunaqa deyapman. Xolosa stanogimiz 14.5 millionlik variantidan. Nasabkalar soni 7 tajadan nasabkasi bor. Chiqarish dizaynlari 22 xilga chizma chizilgan. Xolosa stanogimizda stanogimizda sizlarga informatsiya beradigan bo'lsak, mana stanogimizdan xuddi shunga o'xshagan stanog. Stanogimizda turba nasadkalari 2x2 profil nasadkasi, 20lik turba nasadka va 4x2 profil nasadka, 1.5x1.5 profil nasadkasi va 20lik turba. 3ta profilga mo'ljallangan nasadkasi, 3ta 4ta turbaga mo'ljallangan nasadkalari. Bu asosan o'sha oddiy tosterlarda ishlab chiqariladigan stanog. Odatiy o'shunaqa stanog o'zi aslida. Bunga o'sha qo'shimcha razmerlar chizib, mana shunaqangi qolplardan qo'shib beryapmiz. Ratan to'qima tosterlar chiqarishga imkoniyati qilingan bunda. Mabodo sizlarga ehtiyot zarur bo'ladigan bo'lsa, shu ekranga opisaniyaga nomer yozib qoldirishga harakat qilaman. Telefon qilib biz bilan bog'lanib, o'zingizga kerak savol so'roqlarni berishingiz mumkin va undan tashqari mana shunaqangi tuxum kechalarini ishlab chiqaraman deydigan bo'lsangiz, tuxum kechalarini ishlash chiqarish uchun mo'ljallangan mana shunaqangi elektron konsol buklaydiganlarimiz bor. Bu kitayski variant. Kitayski material ozgina chugun bo'lganligini hisobiga narxi 1300 dollarga olingan, lekin chugunligini hisobiga mana shunaqangi sinishlar bor bunda. Endi imkon qadar biz buni temirdan o'zimiz yasab chiqaryapmiz. Biz yasayotgan mahsulotlarimizga endi ozgina ishonarli demoqchiman. Sababi bunaqangi nozik bo'lmaydi, baqqoqgina bo'lib chiqadi. Xudo xolasa sizlarga ish beradigan umiddamiz. Mana shu hozir tuxum kechalarimiz mana shu elektron apparatimizda chiqarilyapti. Mana qalinligi 2.5 stenkalik turbalar. Shunaqa turbalarni bemalol ko'radi xudo xolasa. Qadrdonlar, bemalol biz bilan bog'lanib, o'zingizga kerakli savol so'roqlaringizni berishingiz mumkin. Bizda kelib stanok olayotgan xaridorlarimizga sharoit, yotoq oziq-ovqatlarini qilib beramiz. Bu shetga kelib, masalan, mana shu stolstullarimiz to'qilish jarayonlari va undan tashqari, agar mabodo ehtiyot mana shunaqangi kachela buklaydiganlarni olayotgan bo'lsa, kachela to'qish sirlarini ham bemalol 100% o'rganib ketish imkoniyatiga ega bo'ladi. Manzillarda esa degan bo'lsak, Farg'ona viloyati Bo'yada tumani Kamar qishlog'i Mo'jizalar internet 3-chi maktab ichida. Sizlar bilan Dilmurod Polon bo'ldi. Videoni kuzatib boring. Video foydali bo'layotgan bo'lsa, like tugmalarini bosib, qo'llab-quvvatlayotgan bo'lamiz. Hozir ichkaridan yigitlarimizni to'qish jarayonlarini ko'rsatib boramiz. Mana bu yerda o'sha to'qilayotgan stolstullarimizni karkas holatlari bitgandan keyin mana shu yerda sayqallanadi, kraska qilinadi. Kachelalarimizni stoyka holatlari va undan tashqari bu yerda yigitlarimiz to'qish ishlarini olib bormoqda. Mana to'qiyapti, xolosa. Maktab o'quvchilari to'qiyapti. Stakalar va stanok yuklashga nima qilyapti? Juda ham chiroyli, bir-biridan sifatli qilib to'qishyapti. Nechinchi sinfsizlar, yigitlar? 6-chi sinf. Siz nechinchi sinfsiz? 5-chi sinf, ha? Xolosa, Alloh ziyoda qilsin. Mana shu bolalar mana kelajakka o'zini, kelajakka hozirdan hissasini qo'shib kelajakda büyük bir inson bo'lishga harakat qilib, hozirdan hunarmandchilikka yopishganda bolalarda shiddat bor. Qadrli do'stlar, sizlar bilan Dilmurod Polon bo'ldi. YouTube kanalini kuzatib boring. Video foydali bo'layotgan bo'lsa, like bosib, bizni qo'llab-quvvatlasangiz, e'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan keyingi dasturlarda ko'rishguncha salomat bo'linglar deb qolamiz. Rahmat.